Hech kim sen nimani boshdan kechirganingni bilmaydi. Qanday qiyinchiliklar ko'rganingni, yolg'iz o'zing nimalar bilan kurashganingni bilmaydi. Ishonaver, bilsa ham parvo qilmaydi. Har bir insonning dardi va iztirobi o'ziga va yolg'iz Xudoga ayon. Agar sen kulsang, ular seni baxtli deb o'ylashadi, lekin ular hech qachon bu tabassum ortida yotgan og'riq, azob va dilozorlikni aslo ko'rmaydilar. Shuning uchun hech kimga biror narsani isbotlashga yoki tushuntirishga urinma. Hech kimga e'tibor berma, hech kim uchun o'zingni koyima, o'zingni adoyi tamom qilma. Odamlar ko'ngillariga kelgan ishni qilishadi, bunga ahamiyat berma. Ular o'zlarining manfaatlari uchun sevadilar. Manfaatlari tugagach, sevgilari ham tugaydi va ketishadi. Har doimgidek sen bo'ronli va to'lqinli dengizlar orqali o'z kemangni qirg'oqqa olib kelasan. Qo'lingdan kelmaydi deyishadi. Sen uddalaysan. Qutulib chiqa olmaysan deyishgan har qanday vaziyatdan sabr bardoshing bilan yana qutulib ketasan.